Farzandining to'yida tilaklar bildirayotib jon bergan onaning farzandlari va qudalari o'rtasidagi huquqbuzarlik ishi sudda ko'rilib, ular ish bo'yicha yarashtirildi va javobgarlikdan ozod qilindi. Quva tuman ma'muriy sudida 2020 yil 14 yanvar kuni haqorat va tuhmat bo'yicha ish ko'rib chiqildi. Jumladan 2019 yil 13 noyabr kuni soat 11:00 kuyov Hakimov va kelin Hakimovani to'yi bo'layotgan vaqtida kuyov va uning onasi so'zga chiqib, to'yga kelganlarga tashakkur aytib o'g'li va keliniga yaxshi tilaklar bildirayotgan vaqtida to'satdan yuragi ushlab qoladi va o'g'lining qo'lida jon beradi. Zudlik bilan tez yordam bo'limiga olib borilgan ona esa vafot etgani tasdiqlanadi. Kuyov to'y marosimlarini o'tkazish o'rniga dafn marosimlarini o'tkazadi. Va chuqur tushkunlikka tushib qoladi. Yuragiga hech narsa sig'magan, chuqur tushkunlikka tushgan va onasining marosimlari bilan band bo'lgan kuyov Hakimov kelin Hakimovaning oldiga hadeganda kiravermaydi. Oradan 2-3 kun o'tib, kuyovning opalari kelinni qadami yoqmaganlikda ayblab, uni qiz chiqmagan deb gap tarqatadi. Kelin ham to'y bo'lmasa ham sharoitni tushungan holda yashashga rozi bo'lib, kuyovning uyiga borib yashay boshlaydi. Biroq kuyov bola hamda uning uyidagilar unga pichir-pichir qilib, qadami yoqmaganligini orqavaroddan aytishni boshlaydi. Ilojsiz qolgan kelin Hakimova bu holatda bir necha kun chidaydi va ushbu tana dashnomlar to'xtamagach, o'zining onasiga aytishga majbur bo'ladi. Kelinning onasi ham qudalarga qizining aybi yo'qligini, kuyovning onasi vafot etsa, bu Allohning ishi ekanligini aytadi va shu orada janjallashib, jahli chiqib haqorat qila boshlaydi. Huquqbuzarlar ushbu holat yuzasidan IIBga murojaat qiladi va ularga nisbatan tuhmat va haqorat bo'yicha tegishli materiallar to'planadi. Surishtiruv davomida kelin ekspertizadan o'tkazilganda qiz bola ekanligi oydinlashadi. IIB tomonidan o'tkazilgan surishtiruv harakatlari davomida 3 nafar huquqbuzar, ya'ni kelinning onasi, haqorat va kuyovning 2 nafar opalari tuhmatga nisbatan bayonnoma rasmiylashtiriladi va ish sudga oshadi. Sudda ushbu ish bir necha kun davomida ko'rib chiqiladi. Taraflar tinglanadi va ularga nisbatan qo'llanishi mumkin bo'lgan jazo choralari ish bo'yicha o'zaro yarashib, bir-birlaridan kechirim so'rasa, sud ularni kechirishlarini batafsil tushuntiradi. Bundan tashqari, mahalla fuqarolar yig'ini oqsoqollari, bosh imom xatib va boshqa faollarni jalb qilib tushuntirish ishlarini olib boradi. Chunki ikki tarafda bir-biriga nisbatan adovat paydo bo'lgan va bu oxir-oqibat og'ir jinoyatni yuzaga keltirishi mumkin edi. Taraflar sudning bergan tushuntirish va tavsiyalari asosida kelinning ko'chi va boshqa masalalarni o'zaro hal qilishib, sudda bir-birlaridan kechirim so'rashib, boshqa bunday huquqbuzarliklar sodir qilmasliklarini, biroq kelin kuyovlar oilani tiklashi uchun biroz vaqt o'tishi lozimligini ta'kidlaydi. Sud ish holatlarini atroflicha o'rganib, huquqbuzarlarning o'zaro ish bo'yicha yarashib olganlik holatini inobatga olib, o'zining insonparvarlik prinsipidan kelib chiqqan holda jazo tayinlamaslikni lozim topdi. Quva tuman ma'muriy sudining raisi A. Jumayev.